Hurmatli kuzatuvchilar, mana Xudo xohlasa, YouTube kanallarimizga, Instagram kanallarimizda bemalol ko'rishlaring mumkin. Yangiliklarimiz chiqdi. 250 kubalik, dokument чё, справка muammosiz, dokument сразу nomlarga yozib beramiz. Manzil Qo'qon shahar, Navoiy ko'chasi, tabobat klinikani oldida. Ana yurishlari bexijolat. Skuterlarimiz ham, bularimizga ham без права bo'ldi. Xudo xohlasa, права lar отмен bo'ldi. Inshaalloh, murojaat qilishlaring mumkin. Mashinalarimiz ham bor. Motorlarimiz 1 tonnali, 1,5 tonnali, benzinli motorlarimiz, to'rt kabinka so'raganlarga hammasidan, labo ochiqlaridan ham bor. Bemalol telefon qilishlaring mumkin. Mana ovozlarni qaranglar, buni ovozlarini nima deyapti, hurmatli kuzatuvchilar bizni. Bemalol telefon qilishlaring mumkin. Сразу nomlaringga счёт, справка larni yozib berib ko'rishlaring mumkin. Mana bemalol telefon qilib, ovozlarni qarang, buni ovozlarini. Чехолдрейли so'raganlarga ham чехолдрейли larimiz ham bor. Ularga nomer pomer kerak emas. Права ham Xudo xohlasa отмен bo'ldi. Bularga omma nomlaringga счёт, справка lar yozib beramiz. Ovozlarni qarang, bitta bering, bitta bering. 2250 baho, документальный qilib beramiz, документальный, документальный bemalol olishlaring mumkin.